Assalomu alaykum qadrli dehqonlar, bog'bonlar, kanal kuzatuvchilari, kanalga xush kelibsizlar. Bugungi video uzumda qanday xomtak qilish to'g'risida bo'ladi. Batafsil harakat qilaman to'liqroq ma'lumot berishlikka. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Biz ham yosh bog'bonlardanmiz. Bizdan tajribaliroq bog'bonlar bor. Ko'rib qolsa, xato bo'lsa uzr so'raymiz. Xatolarni yozib qoldirsalaringiz to'g'rilashga harakat qilamiz va biz o'zimizni tajribamizni sizlarga ulashamiz. Bizda Tojikiston Tursunzoda shahrida tayyorlanyapti ushbu video. Ko'rib turganingiz bu bog' Husayni navdagi uzumlar. Hozir qanday bularni qanday xomtak qilamiz? Biz sizlarga ko'rsatib o'tishlikka harakat qilaman. Agar sizni bog'ingiz mana shunday bog' bo'lsa yoki uyingizda, hovlingizda bog' bo'lsa, bularni qanday xomtak qilinadi? Ko'rsatib o'tishlikka harakat qilamiz. Demak, uzumda birinchi, ikkinchi xomtogi deyiladi. Aslida birinchi, ikkinchi xomtogi yo'q. Balki xomtak qilinaveradi qachon kelinsa. Birinchi, ikkinchi xomtog deyilishiga sabab, birinchi xomtakni qilganingizda ikkinchi xomtak hali tayyor bo'lmagan bo'ladi. Sizlarga hozir ko'rsatib o'tsam, masalan, mana shu daraxtlar hozir xomtak qilinmagan. Xomtak qilinmagan daraxtlar. Misol uchun, mana bu fevral oyida kesilganda qo'yilgan kaltak. O'tgan yilgi navda. Shu navdadan bu yil chiqqan yangi yashil navdalar chiqqan mana. Ba'zi joylarda shu navdalar ikkitadan chiqqan, yonma-yon bo'lib ikkitadan chiqqan. Biz birinchi xomtakda buni olganmiz. Sizlarga hozir ko'rsatib o'taman deyishimga qo'shpindik topilmayapti. Mana uni ko'rsataylik mana. Mana shu bir joyda mana ikkita novda chiqqan. Shuni birinchisi olib tashlanadi. Bitta qolyapti. Shu qolgan bittani ham tagidagi birinchi bariga olib tashlanadi. Birinchi bariga olib tashlanishiga sabab shu joyi mo'rt bo'lib qolmasin. Shamol yesin, shamolga qatsa, shamolda keyin sinmaydi. Shuning uchun olib tashlanadi. Keyin ikkinchi xomtak qilinadi. Ikkinchi xomtak nima uchun birinchi xomtak payti qilib ketilmaydi? Sababi birinchi xomtak qilganingizda ikkinchi xomtakda asosan mana barigni tagidan chiqqan mana bu bachka to mevaga qadar mana shu meva bo'lsa shu uzumni mevasiga qadar bo'lgan barig tagidan chiqqan shoxcha olinadi. Birinchi xomtakda mana shular mana bunaqa kichik shoxcha bo'ladi, tayyor bo'lmaydi. O'shaning uchun oradan bir hafta 10 kun o'tgandan keyin mana bunaqa bo'lib qoladi mana. Barig tagidan chiqqan bachki shoxlar mana shunaqa bo'ladi. To mevaga kelgunga qadar olib tashlaysiz. Keyin mana bu barik uzumga xalaqit beryapti, tegib turibdi. Mana shu dori sepganda ham xalaqit qiladi, keyin shamol yeganda ham xalaqit qiladi bu. Keyin uzum pishganda ham barikka tegib artilib xuniga chiqib qoladi. Shuning uchun shu barikka tekkan har qanday shox barg na uzr shuning uchun mevaga tekkan har qanday barg va shoxlar olib tashlanadi uzum erkin turishligi uchun. Shu xomtak mobaynida jarayonida tepaga shoxlarga, simlarga ilinib qolgan uzumni mevalari ham chiqarib, erkin holda pastga osiltirib qo'yilsa, uzum shamolda tiniq sapsariq holatiga keladi. Sapsariq bo'lishiga yana shu xomtak sababli xomtakni mana bu joylar orasi juda yaqin 10 santimetr 12 santimetr shuni orada mana bunaqa mayda juda kichkina shoxchalar bo'lsa olib tashlashlik kerak. Hamma joyda xomtak har xil qilinadi. Har xil qilinishiga sabab hamma joyda o'zini iqlimi, shart-sharoiti, yerlarni sharoitiga bog'liq. Ba'zi joylarda juda g'ovlab ketadi. Daraxtlar siyraklatmasa salqinda uzum quyosh yemay yaxshi pishmaydi. Pishgandan keyin ham u quyosh yemagan uzum uzoqqa bormaydi. Shuning uchun siyrakroq qo'yiladiki bizlarda quyosh ham tegsin, shamol ham yesin, uzum tiniq sifatli uzum bo'lishligi uchun. Mana hozir xomtak qilingan uzumni ko'rsatib o'tsam sizlarga mana. Mana shu uzum xomtak qilingan, qarang qancha siyragan. Har bitta boshlar mana shular Husayni boshlari katta-katta bo'libdi, alhamdulillah. Hamma boshlar mana pastga osilib turibdi.
simga, shoxlarga osilgan mana bunaqa bo'lib qolgan mevalar bo'lmasligi kerak. Hammasi pastga osilib tursa, sifatli uzum bo'ladi. Bundan tashqari, xo'p, mana bunaqa qora zangdan chiqib qolgan, tikka o'sgan bemeva, mevasi yo'q shoxchalar olib tashlanadi. Har qanday shox bo'lsa, har qanday shoxlarni, novdalarni agar mevasi bo'lmasa, olib tashlayverasiz. Illo magar mana shu uzumni tanasi yelka qismida bo'lsa, mana bunday bo'lsa, garchi bu bemeva bo'lsa ham qoldiring. Chunki bu yilga siz uzum kesish paytida mana shu yerdan novda qoldirishingiz kerak. Agar bu yerlarda novda qolmasa, mana shunaqa yashil novdalar qolmasa, mana bular hammasi qora zang bo'lib ketadi. Keyin siz uzum kesish vaqtida oxirlariga kaltak qo'yasiz. Mana bu joylarda yo'q bo'lib qoladi. Asli yelkada bo'lsa hamma novda. Mana mana novdan ko'ryapsizmi? Fevral oyida qo'yilgan novda. Mana shunaqa novdalar yelkada tagida qoldirishlik kerak. Garchi mevasi bo'lmasa-da. Bu xomtak ishlari agar sizni uzumingiz hovlida bo'lsa ham mana shu tarzda qilinadi. Yana uzumni navlariga ham bog'liq xomtakni qilish. Mana shu hozir ko'rsatganim Husayni navdagi uzum. Bizda ba'zi uzumlar bor. Agar uni mana shunday ko'p ochib tashlasangiz, quyoshga uzumni sifati buzilib, ko'p quyosh tegsa uzumni mayiz qilib kuydirib qo'yadi. O'shaning uchun unday navdagi uzumlarni sal qalinroq, salqinroq qilinadi. Ba'zi navdagi uzumlar quyoshni xohlaydi. Qancha quyosh tegib tursa, uni kuydirmaydi. Shuning uchun naviga ham bog'liq. Video davomida aytib o'taman degan qancha ma'lumotlar bor edi, esimga kelmayapti. Agar sizlar so'rasalaring, shu haqidagi ma'lumotlarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Albatta javob berishlikka harakat qilaman. Siz bu videoni ko'rayotganingizda diqqat bilan ko'ring. Siz yozadigan savollar balki javoblari shu videoda aytilib o'tilayotgandir. Bu hozirgacha bir marta daraxt suv ichdi. Endi shu xomtakni qilib olsak, keyin yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Biz xomtak qilib bo'lganimizdan keyin mana shu yashil novdalarni har bittasini, birortasini qoldirmasdan hammasini mana bunday qilib uzumni simlariga baylab chiqiladi. Baylab chiqilsa, o'shanda mana hozir mana bu novda olsak tikka turibdi. Mana bu meva osilib ertaga pishgandan keyin simga tegadi, shoxga, bariga tegadi. Biz uni bunda yotkizib, simga baylab qo'ysak, mana uzum pastga osilib turadi. O'shanda sifatli uzum bo'ladi. Har bitta novdani pastga egib baylab chiqish kerak. Novdalar tikka bo'lib qolmasligi kerak. Hammasi yotgan holda bo'lsa, o'shanda novdalar ham tekis o'sadi, yana kelib kesishga ham qiyin bo'lmaydi. Bizda mana shunaqa gaplar, azizlar. Uzumlarda dori sepishliklariga keladigan bo'lsak, hozircha xudoga shukr, ob-havo yaxshi kelganligi sababli uzumlarimizda kasallik yo'q. Bir marta ISO dori sepdik, undan keyin Intalikur, Falikur ba'zilar sepdi, lekin men hali sepganim yo'q. Shunda ham birorta kasallik yo'q bu yilcha. Ilohim bo'lmasin. Dehqonchiliklarga Alloh baraka bersin. Barchani kanalda yangilar podpisatsiya qilamiz. Agar video sizlarga ma'qul bo'lsa, like bosib qo'yasizlar va boshqalarga ham ulashib qo'ying. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Fikrlaringizni, savollaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Javob berishlikka harakat qilamiz.